Yusuf Pub Masrab Shermirzayevich 1977 yılda Andijon viloyatining Baliqchi tumanida tug'ilgan. Yusuf Pub Masrab ijtimoiy tarmoqlar orqali xalqaro terroristik tashkilotlarning radikal g'oyalari ta'sirida 2021 yil iyul oyida Qirg'iziston Respublikasi orqali Turkiya davlatiga borgan. Turkiyaning Istanbul shahridagi Tavhid va Jihod xalqaro terroristik tashkiloti a'zolarining ko'magida Suriya hududidagi Tavhid va Jihod katibasi jangarilariga borib qo'shilgan va hozirda u yerda jangovar harakatlarda ishtirok etib kelayotganligi to'g'risida ma'lumotlar olingan. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Yusupov Mashrabga nisbatan 2022 yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 155 prim 2 moddasi 2 qismi terrorchilik faoliyatini amalga oshirish maqsadida o'quvdan o'tish, chiqish yoki harakatlanish 244 prim 2 moddasi 1 qismi dini ekstremistik, separatistik, fundamentalistik yoki boshqa taqiqlangan tashkilotlar tuzish, ularga rahbarlik qilish, ularda ishtirok etish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib o'zining radikal, dini ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.